Chorva ishqibozlari, mana yana bir partiya qo'chqorlarimiz keldi. Katta qo'chqorlar, qurbonlik qilaman deganlar, ehson qilaman deganlar mana bemalol kelib qo'chqorlarimizdan tanlab olib ketishlari mumkin. Qo'chqorlarimiz oldi yoshiga to'lgan, tish yorgan, ha, endi tish yorayotganlari ham bor. Narxlari qulay. Kelasiz, tanlaysiz, narxini kelishamiz, olib ketasiz. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Mana qo'chqorimizni qaranglar, mana. Katta qo'chqor. Eti yaxshi, hammasini semiz qo'chqorlarimiz. Telefon raqamlarini pastda qoldiramiz, bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida. Telefon raqamlarini qoldiramiz, bemalol murojaat qilaveringlar.